Assalomu alaykum aziz mutaxassislar. Bugun katta bolalarning mototsikliga biz trabzor qilamiz. Otizelik kub hajm 200 km soat tezlik va 0 dan 100 gacha 3.9 sekundga qo'zg'aladi. Optikasi ala transformer. Old qismida ikkita radialni kreplenilik 300 mm tarmoznoy disklar, esa jajon tarmoznoy tizimasining ikkita ikki poshnik supportlari bilan jihozlangan. Bu ham jajon tarmoznoy tizimasi 240 mm tarmoznoy mototsiklimiz 2 konturlik bosh ABS tizimasi bilan jihozlangan. So'nggi avlod TFT display bilan jihozlangan. Dvigatel ikki xil rejimda ishlash qobiliyatiga ega. Eco va Sport. Mototsiklimiz old qismidan 120 ga 70, orqada esa 160 ga 60 17 dyumlik Pirelli Gran Turismo shinalari bilan jihozlangan. Ham oldin, ham orqa podveskalari Kayava tomonidan ishlab chiqarilgan. Yoqilg'i bakining hajmi 17 litrni tashkil etadi. Yoqilg'i sarfi 3.7 litrdan 7.5 litrgacha. Mototsikl narxiga to'xtaladigan bo'lsak, kommentariya prikripits qilib qo'yamiz. Bu pulga yangi 650 kubalik mototsiklni analog umuman yo'q. Mototsikl yoqqan bo'lsa, layklarni bosinglar, tanishlarga jo'natib qo'yamiz. Agar tovushni eshitmoqchi bo'lganlarga 10 mingta layk yiqqandan keyin bu video tovushni yoqib, addendan bitta chiroyli soundlarni ko'rsatib beramiz.